Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Ko'plab obunachilarimizdan kelib tushayotgan savollarga qisqacha javob berib o'taman. Siz qurib bergan issiqxonalar qor bosib qolmaydimi? Shamolga chidamlimi? Ha, albatta. Bizning standartlarimiz bo'yicha qurdirsangiz, albatta shamolga va qorga chidamli bo'ladi. Kuni kecha bir obunachimizdan kelgan video bor. O'zingizlar ko'rishingizlar mumkin. Sizlarga ham mana shunday sifatli va hamyonbop issiqxonalar kerak bo'lsa, bizga murojaat qilishingizlar mumkin. Uzgiro, biz uchun ishonchingiz muhim. Oğlumuzu kırıp aldık. Sıkkını. Ne oluyor ne bu şarafasını?